Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bizning bugungi mavzuyamiz bolalar va o'smirlarda arterial gipertenziya sindromi. Albatta, arterial gipertenziya sindromi har bir bolada, asosan o'smir yoshdagi bolalarda juda ko'p uchrab kelmoqda. Ya'ni bu holat asosan bolalar va o'smirlar orasidagi keng tarqalgan yurak qon tomir kasalligi hisoblanib, oqibatda kattalar orasida va keyinchalik ateroskleroz, yurak ishemik kasalliklari, yurak qon tomiri yetishmasligi, serebral asoratlarga olib kelishi, ya'ni bularni boshida albatta qon tomir oralaridagi o'tkazishni buzilishi va shular bilan birga biz asosan hozirgi kunda birlamchi zvenoda ko'rib turganimizdek vegetososodistsi distoniya yoki neyrosirkulyator distoniya klinik belgilari bilan keladigan o'smirlarimizda uchratmoqdamiz. Shuning uchun biz asosan arterial gipertenziya sindromiga to'xtalishimizdan oldin nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Asosan bolalarimizdagi o'tish davridagi o'ziga xos bo'lgan o'zgarishlar, ya'ni o'g'il va qiz bolalardagi erta o'smirlik davri va kechki o'smirlik davriga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. O'smirlik davrini oladigan bo'lsak, erta o'smirlik davrida bizning o'quvchilarimiz asosan maktab davrida shakllanayotgan erta o'smirlik davrini o'tkazayotgan o'g'il va qiz bolalarimiz hisoblanadi. Endi bu o'quvchilarimiz albatta maktabda 3-sinfdan 5-sinfgacha o'g'il bolalarda, 4-sinfdan 6-sinfgacha qiz bolalarda erta o'smirlik davrini o'tkazadilar. Ikkinchi, o'rta o'smirlik davrida esa bizning o'g'il qizlarimiz maktab davrida 6-sinfdan 9-sinfgacha, 5-sinfdan 9-sinfgacha o'g'il qizlar orasida jinsiy yetilishi, tana vazni indeksini aniqlashimiz, ovqat turmush tarzini shakllanishi, oilaviy hayot muhiti bilan birgalikda kechuvchi faktorlar bilan bog'liq holda bo'lishi kuzatiladi. Shuning uchun biz ushbu bolalarni kechki o'smirlik davrida esa 9 va 11-sinf o'quvchilarida kuzatamiz. Endi ushbu bolalarimizni, o'g'il va qiz bolalarni biz albatta Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tashkil etilgan oilaviy poliklinikalar, qishloq vrachlik punktlarida ishlayotgan shifokorlarimiz, oila shifokorlari mas'ul hisoblanadi va ushbu mas'ullik jarayonida ushbu bolalarimizni tana vazni indeksini har bir priyomda o'lchagan holda va apparat korotkova, ya'ni o'zimizning tonometrimiz orqali 3 marta arterial bosimni sistolik va diastolik qisqarish to'xtalish jarayonlarini aniqlab, kelishilgan holda o'zining ishchi arterial bosimini aniqlab olamiz. Aniqlab olishimiz jarayonida ushbu bolalar bilan biz birlamchi zvenoda, qishloq vrachlik punktlarida har qanday priyomdagi boladagi o'g'il yoki qizda populyatsion o'zgarishlar, jinsiy o'zgarishlar, birlamchi va ikkilamchi jinsiy bezlarning rivojlanishi, ovozlardagi o'zgarishlar, qizlarda hayz kelishi, yigitlarda esa voyenkomat orqali medosmotr, ya'ni tibbiy ko'rik dispanserizatsiyadan o'tkazamiz. Biz dispanserizatsiyadan o'tkazishdan oldin har bir o'smirning jismoniy rivojlanish monitoringini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Jismoniy rivojlanish monitoringining asosi tana vazni indeksi hisoblanadi. Tana vazni indeksida agar normal xususiyatda o'sgan, gigiyenik talablarga javob beradigan jismoniy yetuk bolada har qanday holatda tana vazni indeksi normada yashil chiziqda qoladi. Ushbu tablitsamiz biz har qanday bemorimiz uchun ochilgan ambulator tibbiy karta 025 hujjatni ichida jismoniy rivojlanish varaqasida belgilab qo'yamiz. Agar birlamchi va ikkilamchi arterial gipertenziyaga e'tibor berib qaraydigan holatimizda erta o'smirlik davrida to'g'ri keladigan arterial gipertenziya sindromiga oid bo'lgan bemorimizni tana vazni indeksi normadan
past bo'lib hisoblasak, ya'ni bu bolamizda oqsil energiya yetishmovchiligini aniqlab olamiz. Keyingi o'rta o'smir yoshidagi arterial gipertenziyadagi o'rta o'smirlik davridagi o'smirimizda arterial davleniyasini hisoblab ko'rganimizda arterial davleniya 80-120 norma, lekin tana vazni indeksi oshiq bo'ladigan bo'lsa, bizda bu bolada ortiqcha vaznlik kuzatilganini o'sish va rivojlanish monitoringiga belgilab qo'yamiz. Ushbu qilgan tahliliy ishlarimizni dispanser hujjat 030 blankaga belgilaymiz va salomatlik guruhiga qo'yib, salomatlik 1 guruhi, salomatlik 2 guruhi, salomatlik 3 guruhiga bolaning o'sish va rivojlanish monitoringiga asosan belgilab qo'yamiz. Har qanday vrachning qabuliga kelgan o'smir albatta tana vazni indeksi hisoblangan holatda va qo'shimcha undagi klinik belgilar va ortiqcha tana vazni aniqlanishi yoki oqsil energiya yetishmovchiligi kuzatilishi natijasida kelib chiqishi sabab bo'lgan nozologik terminlarga uchrash holati kuzatiladigan bo'lsa, biz albatta 030 hujjatiga olib, bu xonadonda yashovchi o'smirimiz bilan 038 blanka asosida sanitar oqartuvlarni ishlab hamda fizkultura kabinetida jismoniy rivojlanishini baholashda bolaning yetukligini ta'minlab, jismoniy mashqlar va suzish, lechebniy jismoniy davolovchi mashqlar orqali bolani yetuklik darajasini ko'tarib, salomatlik guruhini asosiy sog'lom bolalar guruhiga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Endi arterial bosim kriteriyasi o'zgarishi sabablari qanday kechishi mumkin degan savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Agar arterial bosim o'zgarishi kriteriyasi tug'iladigan bo'lsa, biz albatta arterial bosimda normal arterial bosim, sistolik arterial bosim va diastolik arterial bosimning o'rtacha darajasi 90% dan kam bo'lishini kuzatamiz. Agarki kelgan qabulimizdagi o'smirda arterial gipertenziyaning yuqori normal bosimi kuzatiladigan bo'lsa, sistolik va diastolik arterial bosimning o'rtacha darajasini 90% va undan oshgan, lekin 95% dan kam bo'lishi kerakligini tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Keyingi etapda qilinadigan ishimizda bizda arterial gipertenziya sindromida olib keluvchi omillarni, xavf omillarini va o'sha kechuvchi omilni aniqlashimiz uchun sistolik arterial bosim va diastolik arterial bosimning o'rtacha darajasi 95% dan oshganligini aniqlab va kun davomida 3 marta o'smirdan arterial bosimini 3 marta aniqlagan holda ishchi arterial davleniyasini 10 kunlik tartib asosida o'lchab va o'rtacha chiqqan miqdordagi sistolik va diastolik bosimni olishimiz kerak bo'ladi. Shunda o'smirdagi ishchi arterial bosim aniqlanadi. Arterial gipertenziya sindromida asosan o'smirlarda bizdagi klinik simptomlarni o'rganishimiz jarayonida klinik simptom hisoblanib kelgan sistolik va diastolik arterial bosimni populyatsiyada jinsi, bo'yi va yoshiga bog'liq holda oshishini o'rganishimiz bu albatta boladagi jismoniy rivojlanish monitoringiga bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin. Arterial gipertenziya sindromini o'rganar ekanmiz, biz albatta ularni ikki guruhga tafovut qilishini aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni birlamchi arterial gipertenziya, ya'ni essensial arterial gipertenziya, ikkilamchi arterial gipertenziya bu simptomatik arterial gipertenziya hisoblanadi. Essensial arterial gipertenziya tushunchasi qanday? Tushunchani hosil qilishingiz uchun birlamchi yoki essensial arterial gipertenziya alohida nozologik birlik hisoblanib keladi.
Bu asosan nozologik birlik bo'lib kelishi asosiy belgisi sifatida noma'lum sabab bilan bog'liq bo'lgan sistalik va diastolik arterial bosimning oshishi kuzatilishi bilan xarakterlanadi. Agar bizda ikkilamchi yoki simptomatik arterial gipertenziyani tahlil qiladigan bo'lsak, simptomatik arterial gipertenziya asosan aniq sabablar, ya'ni organ va sistemalarda kechadigan turli xil patologik jarayonlar bilan bog'liq bo'lgan holda qon bosimining oshishi bilan kuzatiladi. Mana biz ko'rib o'tganimizdek, birlamchi arterial gipertenziya, essensial arterial gipertenziya sababsiz noaniq, ikkilamchi arterial gipertenziya esa ma'lum patologiyalar bor, aniq sababi borligi uchun biz simptomatik arterial gipertenziya deb o'rganishimiz kerak ekan. Arterial gipertenziya tushunchasi bilan kim har qanday holatda bemor bilan ishlaganda har qanday talaba yoki vrach albatta labil arterial gipertenziyaga to'qnash keladi. Labil arterial gipertenziya bu ya'ni arterial qon bosimini nostabil, ya'ni turg'unmas oshishi bilan kuzatiladigan klinik simptom hisoblanadi. Labil arterial gipertenziya tashxisini qo'yishimizda asosan biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihatlari har qanday bemorni dinamik kuzatuvda qon bosimini oshishini muntazam ravishda qayd etilmagan holda kuzatishimiz va o'rtacha darajasini aniqlab keyingina arterial gipertenziyani kam xavf, o'rta xavf yoki yuqori xavfga egaligini aniqlab arterial gipertenziya sindromi kam xavf omili o'rtacha holatda degan terminlar asosida ishlashimizga to'g'ri keladi. Kuzatishlarimiz davomida oilaviy poliklinikada, qishloq vrachlik punktlarida har qanday bemor bilan ishlash va ushbu bemorlar bilan ishlash jarayonimizdagi kuzatuvlarimiz davomida gipertonik kasallik bu bolalarda va o'smirlarda surunkali kechuvchi kasallik bo'lib, asosiy klinik belgisi sifatida arterial gipertenziya sindromi kuzatilishi bilan xarakterlanadi. Gipertonik kasallikning o'zi nima? Gipertonik kasallik bu asosan patologik jarayon yoki ma'lum sabablar bilan bog'liq arterial, ya'ni simptomatik gipertenziyadan farq qilishi bilan xarakterlanadi. Biz aytib o'tdikki, oldin simptomatik arterial gipertenziya bu ikkilamchi arterial gipertenziyaga bog'liq holda bo'lishini ta'kidlab o'tdik. Keyingi etapda e'tibor berishimiz kerak bo'ladigan holat bu bolalar va o'smirlarda arterial gipertenziyaning bosqichlari, ya'ni ikkita bosqichini asosan bilishimiz shart va muhimligiga to'xtalib o'tamiz. Birinchi bosqichida, ya'ni birinchi darajada sistolik va diastolik arterial bosim o'zgarishi 95% dan oshganda qo'yiladi, ya'ni kechirasizlar. Ya'ni oshish darajasi 10 mm simok ustunidan kam bo'lishi kerak. Agar ikkinchi darajada og'ir arterial gipertenziya sindromini qo'yadigan bo'lsak, sistolik va diastolik arterial bosimni o'zgarishi 95% dan ham 10-15% oshganda kuzatiladi. Keyingi etapga o'tadigan bo'lishimizdan oldin biz albatta arterial gipertenziyaning o'ziga xos belgilarini har qanday bemorning yoshiga, jinsiga, yashash sharoitiga, ovqatlanish xarakteriga va sog'lom turmush tarzini shakllantirishdagi individual omillarga e'tibor berishimiz juda muhim. Gipertoniya kasalligining tashxisi va stadiyalarini o'rganishimiz jarayonida asosan 16 va undan kattaroq yoshdagi o'smirlarda birlamchi arterial gipertenziya 1 yildan ortiqroq vaqt davomida kuzatilganligini, 16 yoshdan kichik bolalarda qon bosimi oshishi ichki organlar zararlanishi bilan kechgandagina qo'yilishini o'rganib chiqdik. Ya'ni siz
oilaviy shifokor bo'lib, birlamchi zvenoda yoki qishloq oilaviy vrach punktida ishlar ekansiz, ushbu jarayonni siz ham oldingizga kelgan o'smirning klinik simptomlaridan o'rganib, tashxis asosida qo'yishingiz mumkin. Har qanday klinik belgidan o'rganishimiz jarayonida gipertonik kasallikning birinchi stadiyasida ichki a'zolar, ya'ni nishon organlarda o'zgarish kuzatilmaydi. Bu asosan gipertonik kasallikning ikkinchi stadiyasida bir yoki bir necha a'zolar nishon organida zararlanishi kuzatiladi. Sizning oldingizga kelgan bemorning agar neyrosirkulyatorniy distoniya holatida kelsa, asosan ushbu bemorda bosh og'rig'i, ko'z oldidagi mayda nuqtalar bo'lishi, agar vegetososodistый distoniya diagnozi qo'ymoqchi bo'lsangiz, yurak sohasidagi og'riqlar, to'sh sohasidagi og'riqlar bezovta qilishini o'zingiz bemorni ko'rish jarayonida kuzatishingiz mumkin. Arterial gipertenziya uchun sanab o'tishimiz yana qaytadan ta'kidlab o'tishimiz joizki, 3 ta xavf guruhini e'tiborga olishimiz kerak. Ya'ni birinchisi kam xavf, ikkinchisi o'rtacha xavf, uchinchisi yuqori xavf belgilariga e'tibor beramiz. Ushbu xavf guruhlarida agar biz arterial gipertenziya kam xavf diagnozini qo'yadigan bo'lsak, xavf omili va shikastlangan nishon organ yo'q. Agar o'rtacha xavf omili qo'yadigan bo'lsak, bir yoki ikkita nishon organ shikastlanishisiz kuzatilishini ko'rasiz. Yuqori xavf bo'lishi uchun arterial gipertenziya sindromida xavf omili 3 ta va undan ko'p va nishon organlari shikastlanishi bilan kechadi. Bolalarda arterial gipertenziya ikkinchi darajasi yuqori xavf guruhiga nisbatan qo'yiladi. Ya'ni bolada bosh og'riqlari, ko'ngil aynishlari va yurak sohasidagi og'riqlari, qayta qusishlar, dispeptik holatlar bilan ketishi 2 va undan ortiq xavf belgilariga kirishini ta'kidlab o'tishimiz joiz. Arterial gipertenziya tashxisini shakllantirishga misol: agar sizning qabulingizga kelgan o'smirda arterial gipertenziya kam xavf bo'ladigan bo'lsa yoki arterial gipertenziya birinchi daraja o'rta xavf bilan keladigan bo'lsa, arterial gipertenziya birinchi daraja o'rta xavf, arterial gipertenziya ikkinchi daraja yuqori xavf. Gipertoniya kasalligi birinchi bosqichi o'rta xavf, gipertoniya kasalligi ikkinchi bosqich yuqori xavf belgilari bilan kuzatilganligini ta'kidlab o'tamiz. Agarki bolalar va o'smir yoshdagilarda arterial bosim oshishiga xavf faktorlarini sanab berilishi kerak holatiga to'xtaladigan bo'lsak, biz albatta gipertonik kasallikka irsiy moyilligi mavjudligi, ortiqcha tana vazni, biz har qanday kelgan o'smirni tana vazni indeksini aniqlaganimizda, ortiqcha vazn aniqlasak, o'sish va rivojlanish monitoringini 0,25 ambulatorniy kartani ichida belgilab qo'yamiz va bu bizda asosiy faktorlardan biri hisoblanadi. Patoxarakterologik shaxsga xosligi, ya'ni oiladagi noadekvat psixologik muhitning bo'lishi, qand lipid tarkibining buzilishi, harakat aktivligining buzilishi, osh tuziga nisbatan sezgirlikning oshishi, kuniga 2 grammdan osh tuzi norma deb hisoblasak, arterial gipertenziyaga moyil bo'lgan bolalardagi 2 gramm emas, 3,5-4 gramm ham qabul qilishi mumkin bo'ladigan o'smirlarimizni biz amaliyotda juda ko'p uchratamiz. Shuning uchun albatta osh tuzini cheklashimiz darkor. Simpatikotoniya vegetativ ta'minlanishning yetishmasligi, o'choqli infeksiyalarning tez xurujlanishi, ya'ni biz bolani o'smir yoshida biz har qanday bolani maktabga chiqarishdan oldin dispanserizatsiya ko'rigidan o'tkazganimizda albatta stomatolog, lor, okulist va nevrolog
nevrolog, ko'z venerolog, dermatologlarni xulosasiga tayanamiz. Lekin agar biz ushbu bolani birinchi sinfga berganimizda karyez zubov, ya'ni xronik o'choqlar borligi bo'lgan bolalar birinchi sinfga borganda plombalatib tishini davolatgani bilan 3-4 sinfga o'tganda plombasi tushib qolib, tishi kavagidagi zararlanishlar tishni nosog'lomligi hisobiga ushbu bolalardagi o'choqlar, tomoq burun yo'lidagi xronik o'choqlarning qolishi, ya'ni palapartish davolanishi natijasida qolib ketgan o'choqlarning hisobiga ham tez xurujlanib turilishi kuzatiladi. Shuning uchun jismoniy va jinsiy yetishishni erta boshlash, qon zardobida CD kislotasining miqdori normadan oshib ketishi, ya'ni giperurikemiya holatlari kuzatilishi bilan ham faktorlariga e'tibor bergan holda anamnezni, obyektivniy osmotrni va bemor shikoyatiga chuqurroq to'xtalib o'tishimiz zarur bo'ladi. Arterial gipertenziyani chaqiruvchi sabablar asosan bizda ko'rib chiqadigan bo'lsak, 1 yoshgacha nasliy omil bo'lib hisoblanadi. Nasliy omil bo'lib hisoblanib kelgan buyrak arteriyasi yoki trombozi, buyrak arteriyasi stenozi, buyrak tug'ma anomaliyalari, aorta kortaksiyasi va o'pka bronx displaziyalarida ko'rishimiz mumkin. 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda esa buyrak arteriyasi trombozi, ya'ni buyrak parenximatoz o'zgarishi, Wilms o'smasi, neyroblastoma va juda ko'pchiligimiz to'xtalib ta'kidlab o'tadigan aorta kortaksiyasi, buyrak usti bezi o'smasi, Itsenga-Kushinga kasalligi, feoxromasitoma va tugunchali periartritlar bilan taqqoslab o'tishimiz kerak. O'smir yoshining o'rta o'smirlik yoshida uchraydigan buyrak parenximatoz kasalliklari, aorta kortaksiyasi, Itsenga-Kushin kasalligi, feoxromasitoma, nospesifik aorta arteriti, ya'ni Takayasu kasalligi hamda tugunchali periartritlar kuzatiladi. Kechki o'smirlik davrida essensialniy arterial gipertenziya, buyrak parenximatoz kasalligi, renovaskulyar arterial gipertenziya, buyrak usti bezi po'stloq qismining tug'ma disfunksiyasi, feoxromasitoma, Itsenga-Kushin sindromi, tugunchali periartritlar bilan o'rganib taqqoslab chiqishimiz kerak bo'ladi. Arterial gipertenziyaning asosan patogenezida har qanday arterial gipertenziya arterial qon bosimining neyrogumoral tizimlar orqali boshqarilishi aktivligi va o'zaro munosabatining buzilishi natijasida kelib chiqadi. Qon bosimining oshishi jadallashishi natijasida qon tomirlar, ayniqsa hujayra membranalarida struktura o'zgarishlari rivojlanadi. Ushbu strukturniy o'zgarishlar natijasida mutanosib sharoitda o'zaro ta'sirlar bir-birini kuchaytirib, natijada pressor mexanizmlarini kuchaytirishga olib keladi va natijada organizmda, o'smir organizmida arterial gipertenziya rivojlanadi. Patogenezida biz asosan yana to'xtalib o'tishimiz kerakki, asosiy o'rinda transmembranal ionlar, natriy, kaliy va asosan kalsiy oqimining buzilishi, buning natijasida hujayra membranasi yuzasining o'tkazuvchanligining oshib ketishi turadi. Bunda sarkoplazmatik retikula ichida ionlashgan kalsiy miqdorining oshib ketishiga olib kelishi, natijada yurak va qon tomirlarining mushak hujayralari kontraktil apparatining aktivligi oshishiga olib keladi va bemorda klinik belgilar kuzatiladi. Klinik belgilarida asosiy e'tibor berishimiz kerak bo'lgani yurak sohasida va tosh sohasidagi og'riqlar bilan xarakterlanadi. Arterial gipertenziya patogenezida nasliy moyillikka ega bo'lgan shaxslarning
uzoq vaqt emotsional zo'riqishi, gipotalamik markazlarning faoliyatining oshib ketishi, simpatik sistemaning tonusi oshishi, katexolaminlar depolanishining darajasining buzilishi, qon aylanishining giperkinetik tipdagi gemodinamik buzilishiga olib kelishi, ya'ni minutlik hajmining oshishi, o'zgaruvchan arterial gipertenziya kelib chiqishiga asosiy sabab hisoblanadi. Keyinchalik bular suv-tuz mutanosibligining buzilishi, qon tomir devorida natriyning ushlanib qolishining oshishi kuzatiladi. Albatta, organizmda suv-tuz balansini buzilishi bu nimaga olib keladi? Qon tomir devorida natriy ushlanib qolish holatini kuzatilishiga olib keladi. Natijada qon aylanishining gipokinetik tipda buzilishi kelib chiqadi va arterial gipertenziyaning o'ziga xos baroreseptor sistemasida va kinin va prostaglandin sistemasida arterialning bosimni oshishiga to'sqinlik qiluvchi gipotenziv himoya sistemasini zararlanishiga, ish faoliyatini buzilishiga olib keladi. Shuning uchun buyrak kasalliklar bilan bog'liq bo'lgan arterial gipertenziya sindromini o'zgarishimizda asosan gipertoniya kasalligida birinchi navbatda arterial gipertenziya diagnozini qo'yishimizdan oldin ushbu bemorimizni buyrak faoliyatini o'rganishimiz va albatta laborator tashxislarga asoslanishimiz, buyrak UZIsini ko'rishimiz katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun buyrak kasalliklari bilan bog'liq gipertoniyani o'rganishimiz jarayonida biz asosan 3 ta katta diagnozga to'xtalib o'tishimiz kerak. Hurmatli talabalar, ushbu diagnozlar qaysi diagnozlar ekan? Albatta, surunkali diffuz glomerulonefrit. Ikkinchisi surunkali pielonefrit va albatta uchinchisi buyrak anomaliyalari va buyrak polikistozi. Buyrak bilan bog'liq arterial gipertenziyani o'rganishimiz jarayonida buyrak arteriyalari zararlanishi natijasida tomirlar ichki qismi torayishini aytib o'tdik. Ushbu tomirlar torayishi natijasida buyraklardagi chuqur o'zgarishlar, mikrosirkulyatsiya buzilishlari, renin angiotenziv sistemasining aktivlashishi, ikkilamchi aldosteron mexanizmining ishga tushishiga olib kelishi va bu albatta vazorenalniy gipertoniya chaqirishiga olib keladi. Keyingi nishon organ bo'lib, hurmatli talabalar, bizda birinchi nishon organ bo'lib buyrak hisoblanadigan bo'lsa, ikkinchi nishon organ bu albatta endokrin bezlariga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni endokrin sistemasidagi o'zgarishlardagi arterial gipertenziyada qo'shimcha qo'yadigan tashxislarimizni sanab beraman. Birinchi navbatda Itsenga-Kushinga sindromi, ikkinchisi feoxromasitoma, uchinchisi Kona yoki birlamchi giperaldosteronizm sindromi, uchinchisi tireotoksikoz va to'rtinchi giperreninoma. Endi hurmatli talabalar, ushbu tashxislarimizdan bilamizki, Itsenga-Kushinga sindromi bilan kelgan o'smirni qabulimizda o'sha arterial davleniyasini o'lchayotgan vaqtimizda bilamiz, oysimon yuz, terining taranglashishi, lunobrazniy litso va tarang yuzli, ortiqcha vaznga ega bo'lgan o'smir ko'z oldimizga keladi. Tireotoksikoz tashxisini yondosh qo'yganimizda albatta buqoq bezining o'zgarishi va ko'zlari kattalari bazeziv bolezn klinikasiga ega bo'lgan o'smirlarimizda albatta tireotoksikoz diagnozini qo'shimcha qo'yib o'tishimiz darkor bo'ladi. Keyingi e'tibor beradigan belgilarimizda asosan Itsenga-Kushinga sindromini buyrak yuzi besti postloq qavatining zararlanishi oqibatida glikokortikoid gormonlar ishlab chiqarish oshib ketishi kuzatilishi, oysimon yuz, yog' kletchatkasining ortiqcha rivojlanishi va tana vazni indeksini aniqlasak, tengdoshlariga nisbatan
ko'proq qiz bolalarda kuzatiladi va tengdoshlariga nisbatan ortiqcha vazn kuzatilishi bilan xarakterlanadi. Feoxromocytoma ushbu klinik terminning ostida buyrak usti bezi miya qavatining hujayralarining o'smasi bo'lib, kam hollarda simpatik nerv tugallari va jigarlari aorta paraganglisi o'smalarida uchraydi. Ya'ni feoxromocytoma ikki xil variantda kechadi. Birinchisi albatta krizli arterial gipertenziya, ikkinchisi doimiy arterial gipertenziya. Shuning uchun hurmatli talabalar, har bitta arterial gipertenziya sindromini o'rganishimiz jarayonida kelgan o'smirimizni yoki kelgan bemorimizni трехкратное измерение arterial давления, ya'ni 3 marta arterial davleniyasini o'lchab, рабочий davleniyasini topib, yo sizdan oldingi umumiy amaliyot shifokorini yozgan zapislariga, tahlillariga, analizlariga e'tibor berib qo'yishingizni so'raymiz. Kona sindromi. Kona sindromida buyrak usti bezining kaptochak qismining ikki tomonlama giperplaziyasi kuzatiladi. Adenoma yoki boshqa yaxshi sifatli o'sma yoki karsinoma oqibatida aldosteron ishlab chiqishining buzilishi bilan bog'liqligi kuzatiladi va ushbu bog'liqlik albatta arterial gipertenziyaga sabab bo'ladi. Keyingi belgimiz albatta aytib o'tganimizdek tireotoksikoz. Tireotoksikoz belgisida asosan kalsiy moddasini buyrak orqali ko'p miqdorda chiqishi, tosh hosil bo'lishi, oxir oqibat arterial bosim oshib kelishiga olib kelishi bilan xarakterlanadi. Giperreninoma. Bu albatta yukostaglomerulyar apparatining o'smasi hisoblanib, mingtadan bitta bemorda uchrashi kuzatiladi. Hemodinamik arterial gipertenziyaning magistral qon tomirlarining birlamchi shikastlanishi bilan bog'liq kechishida asosan e'tibor beradigan jihatimiz bu aorta koartaksiyasi hisoblanadi. Puls yo'qligi kasalligi yoki Takayasu kasalligi sinonimlari bor. Panaortit, aorta va uning shoxlarining panarteritsi, ya'ni aorta ravog'i kasalligi deb ham yuritilishi ko'zda tutilgan. Keyingi nishon organ bo'lib bizda hurmatli talabalar, bosh miya shikastlanishi bilan kechuvchi markaziy arterial gipertenziya sindromiga olib keluvchi omillarni sanab o'tamiz. Birinchisi albatta sizlar bu bilan juda tanisizlar. Ko'p sizlarni praktikalaringda, amaliyotda ham ko'rgansizlar. Ensefalitlar, ikkinchisi o'smalar, qon quyilishlar, ishemiyalar va keyingi navbatda albatta bosh travmalari bilan bog'liqligini kuzatamiz. Dorilar bilan bog'liq bo'lgan arterial gipertenziyaga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, adrenergik preparatlarni qo'llaniladiganda efedrin, adrenalin ularni hisobiga ham sababli omillar kuchayishi natijasida qon tomir orasida sosudlar orasidagi o'tkazuvchanlik buzilishi kuzatilgan. Gormonal vositalar bilan uzoq vaqt davolanish, buyrakni shikastlovchi ta'sirga ega bo'lgan preparatlar, fenositin va boshqa har qanday individual holatda o'smir yoki bemor o'zi qabul qilgan bemorlarning nojo'ya ta'siri orqasida ham arterial gipertenziyaga sababchi bo'lib qolish holatlari juda ko'p amaliyotimizda kuzatilmoqda. Arterial gipertenziyaning klinik manzarasida asosan boshlang'ich bosqichlarda yaqqol belgilar bo'lmaydi. Bemor uzoq vaqt arterial davleniyasi oshganligini bilmasligi mumkin. Asosan boshlang'ich bosqichlarida anemiya belgilari bilan kuzatilgan yoki neyrotsirkulyator yoki vegetososudistli distoniya bilan kuzatilgan bemorlarimizda tez charchash, ta'sirchanlik, ish qobiliyatining pasayishi, holsizlik, uyqusizlik kuzatilishi mumkin. Ushbu belgilarni e'tiborga olganimizda biz yuqorida sanab o'tganimizdek bosh og'rig'i, yurak sohasidagi og'riq, ko'z oldida mayda nuqtalar ko'rinishi bilan hisoblab o'tamiz. Anamnez yig'ishda e'tibor berib o'tganimizdek, ma'ruzamizning boshida ta'kidlaganimdek, shikoyatlariga va arterial bosim darajasi va davomiyligiga, homiladorlik va tug'ruq patologiyalariga, erta yoshdagi patologiyalar, yaxshi yetilmaganlik, chala tug'ilganlik, homila gipertrofiyasi, bronx o'pka displaziyasi, bosh miya jarohatlari, pielonefrit, vaqtdan oldin jinsiy rivojlanish,
erta gipotenziv terapiya o'tkazilishi, osh tuzining ortiqcha yo'qolishi, tana vaznining o'zgarishi, jismoniy aktivlikning xarakteri darajasi, gipertonik kasallik, boshqa qon tomir kasalliklari va qandli diabetga nasliy moyillik bo'lgan ota-onalardan tug'ilgan bolalar, psixologik va muhit omillari ga e'tibor berib o'tishingizni so'raymiz. Albatta, arterial gipertenziya diagnozini qo'yishdan oldin obyektiv tekshirishlarni bajarishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni yuqorida aytib o'tganimdek, tana vazni indeksini aniqlash, antropometrik o'zgarishlarga to'xtalish, qo'l va oyoqlardagi arterial bosimning o'zgarishi, ya'ni aorta koartaksiyasidagi holatda kuzatilishi mumkin, teri qoplamalarini ko'zdan kechirish, neyrofibromatozda rangli dog'li lykofega o'xshash terining kuzatilishi, tugunchali periartrit, chiziqlar yoki striyalar, giperkortizolizm, neyrofibromatoz tugunlar, teri namligining oshishi, tirotoksikoz feoxromasitoma belgilari kuzatilishi bilan kechadi. Ko'z tubini tekshirishimiz. Ana endi ko'z tubini tekshirishimizda biz asosan arterial gipertenziyani ko'z kasalligi bilan bog'liq bo'lgan holatda e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ko'z tubini tekshirishimizda arterial spazmi, torayish, gemorragiyalar, eksudatsiya, ko'ruv nervi so'rg'ichning shishganligini kuzatishimiz mumkin. Bo'yin sohasini tekshirganimizda auskultatsiya, uyqu arteriyasi ustida shovqin eshitilishi, buyunturuq venasining bo'rtib chiqishi, qalqonsimon bezning kattalashishi bilan xarakterlanadi. Yurak qon tomir sistemasini tekshirishga o'tadigan bo'lsak, albatta, ikkala qo'lda pulsni baholash, Takayasu kasalligida puls bor yo'qligini aniqlanmasligiga e'tibor berib, birinchi qo'l emas, ikkala qo'lda ham pulsni aniqlash kerak. Yurak qisqarishi, ritmi va chastotasini o'rganishimiz kerak. Cho'qqi turtkisi, yurak turtkisi, cho'rtqi shovqinlar 3 va 4 tonlarga olib borishimiz kerak bo'ladi. Endi xulosa qilib aytmoqchi bo'lsak, arterial gipertenziyaga oid har qanday diagnozni qo'yishimizdan oldin ketma-ketlik bilan bronx o'pka sistemasini, qorin bo'shlig'i, qo'l oyoqlarni, albatta nevrologik statusga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Nevrologik o'zgarishlar va boshqa organlar o'zgarishlarini aniq diagnoz qo'yishda agar shubhaga borsangiz, radioizotop rentgenografiya, ekskretor urografiya va aortografiya o'tkazishingizni ta'kidlab o'tamiz. Davolashimizning maqsadi. Albatta, arterial gipertenziyani davolashimizdan maqsad kasallikni oldini olish. Albatta, bu bilan biz bolalarda va o'smirlarda, kattalarda gipertonik krizning oldini olish bilan yakunlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun biz davolashda asosan bemorga individual o'ziga xos yondoshishimiz, yoshiga, qo'shimcha holatlariga asoslangan holda tanlashimiz, davolashni minimal dozadan boshlab bitta dori preparatini berishimiz, dori moddasining gipotenziv effektligi bo'lmasa, preparatni boshqa guruhdagi preparatga almashtirishligimiz, agar uzoq ta'sir etuvchi preparat qo'llanilsa, arterial bosimni nazorat qilib turishni hamshiraga tayinlashimiz, monoterapiya o'tkazishimiz, kasallikka mos saralangan terapiya 3 oydan keyin davolash preparat dozasini davriy kamaytirib borish kerakligini tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Davolashda biz har doim non-medikamentoz davolashdan va medikamentoz davolashga o'tamiz. Non-medikamentoz davolash quyidagilarni o'z ichiga oladi. Albatta, birinchisi ortiqcha tana vaznini kamaytirish, jismoniy faollikni optimallashtirish, ovqatlanish ratsionini to'g'rilash, vegetativ buzilishlarni davolash. Vegetativ buzilishlarda biz asosan fizioterapevtik muolajalarga e'tibor beramiz. Vratnik pasher vaku, galvanizatsiya, elektroforez, impuls chastotali elektroson, massaj, iglorefleksoterapiya, suv muolajalari va keyingi etapda hozirgi kunda judayam aktual bo'lib kelgan psixofiziologik darslarga qatnashish va mashqlarni o'tkazishimizga to'g'ri keladi. Medikamentoz davolashga o'tadigan bo'lsak, albatta, birinchi navbatda serebral gemodinamikani yaxshilovchi preparatlardan beramiz.
ya'ni sinnarizin, vinpatitin, har qanday bemorga dorilarimiz individualni yondashamiz. Tana vazni indeksidan kelib chiqqan holda individual dozani bemorning og'irligiga, yoshiga qarab chiqarib beramiz. Hurmatli talabalar, buni juda inobatga olinglar. Chunki bitta tabletkadan beramiz degan vrachning termini yo'q. Har qanday vrach har doim izlanishda. Shuning uchun har qanday oldingizga kelgan bemor bilan individual shug'ullanasiz. Individual yondashib, tana vazni indeksidan kelib chiqqan holda har qanday preparatni tavsiya etishingizni so'raymiz. Nootrop yoki preparatlardan Pantagam, Aminalon, Finibut eng ko'p vrachlarimiz yaxshi ko'rgan preparatlar Aminalon bilan Finibut. Juda ehtiyotkorlik bilan qo'llashingizni so'rab qolamiz. Keyingi navbatda albatta fitoterapiya. Fitoterapiyadan shalfey, namatak, brusnika qaynatmalaridan, fitochoylardan foydalanishimiz mumkin va qo'shimcha sidik haydovchi o'tlar, fizis bilan tayyorlangan choylarni tavsiya etamiz. Fitoterapiya kursi 1 yilda oyiga 3-4 marta o'tkazishini ta'minlaymiz. Fizoterapiya bu albatta biz bilamizki qo'shimcha davo terapiya. Shuning uchun aziz hurmatli talabalar, har qanday o'smirni yoki o'smirdan keyingi holatdagi kelgan bemoringizni tana vazni indeksidan kelib chiqqan holda dori preparatingizni ta'minlashingizni juda ehtiyot bilan individual yondashingizni so'rab qolamiz. Keyingi navbatda 1990-yilda Berlin shahrida o'tkazilgan arterial bosimni monitoringini yuritish bo'yicha xalqaro kelishish konferensiyasida arterial bosimni tungi tushishini arterial bosimni sutkalik indeksi deb qabul qilinishini sizlarga e'lon qilmoqchiman va sog'lom kishilarda 10% to 22%gacha to'g'ri kelishini ta'kidlab o'tmoqchiman. Aziz talabalar, hurmatli talabalarimiz, sizlar bo'lg'usi, oliy toifali shifokor bo'lg'uvchi aziz doktorlarim, arterialniy gipertenziya diagnozini qo'yar ekansiz. Arterialniy gipertenziya mana bu dorini ichsangiz yaxshi bo'ladigan xulosaga kelmang. Shoshilmasdan bemorni chuqur tibbiy ko'rikdan o'tkazing, dori mutaxassislarni ko'ruvidan o'tkazing. Asosan sanab o'tganimizdek nishon organlar xavfi kuchayib ketmasligini oldini olish uchun nevrolog, endokrinolog, okulist, stomatolog, kardiolog, revmatolog ko'ruvidan albatta o'tkazib, keyingi etaplarga o'tishingizni so'rab qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlarga doimiy sog'lik tilayman. Ishlaringizda omad.